Ag'a, mao payloqchi kechilab ma'lumot yetkizgili mangan ekan. Men buni tutib oldim. Ha, birisi ko'z bog'labla qochib ketdi. Qaramamsizlar. Hey. Hey, tanish ag'amning oldida tizlanmay tursan-ku. Tizlan, tizlan deyman. Tizlan. Tüpürəndə o'g'irla. Senlarga tizlandim man. Qiziq gap bu. Rostingni aytsang, omon qolasan. Tuzkor munofiq. Yuzlaringga chekilgan la'nat tamg'alaringni qarab baqa. Men bilan so'zlashgudek layoqating bormi teg'i? Uni et chiqib kallasini. Ilinglar. Ma, manga, manga, tizlan. Kasan bor. Yo amirning g'aldanchi qo'shinlari tepaqsin Mang deyman. Sen g'aldanchi o'g'irlar. Qashqa chaqqa. Aa! Gavliyan degan munofiq shaharga bekinib olib chiqmay qo'ydi. Gavcho'ning qo'shinlari tig' yetib kelgani yo'q. Chayjin xo'jamni qachonmi qutqiza olamiz? Betaqat bo'lmag'aysiz, ag'a. Chayjin. Biz Chay jamiyatidagilarda bobo xonimiz iltifot qilgan shahona dastak bor tursa, meni jazoga tortishga nima etdinglar? Liangshan o'g'rilarini sen chillab kelding. Seni dumbalatmay, qandaqmi achchig'im chiqsin. Kelinglar. O'lguchi dumbalanglar. Oliylarga ma'lum bo'lg'ay. Liangshan o'g'rilarining katta boshlari Chaogay Songjanglar odamlarini boshlab Jangjo'ni parakanda qilib lashkarlarimizni o'ltadi. Ham ambarlarga oshliqlarni bulab ketdi. Bular Bulardan allaburunla xabar topganman. Naiti taqqa makonlashib bir necha qaroqchining ishi-g'u u. Oliylarga ayon bo'lg'ayki, qo'llarining qarshicha Chaogay Songjanglar hargizmi odatdagi qaroqchilar emas. Ular Tangri yo'lini tutamiz degan tug'ni ko'tarib olib, taraf-tarafdan odam to'plab, fuqarolarning ko'nglini o'ziga moyil qilyotidi. Ularning buyuk So'ng xonadoni bilan boy qutilish niyati borligi aniq. Yaqinda ular yana odam to'plab Gavtang aymog'iga tegish qildi. Rost. Shundaq ish bormiki? Qo'llarining qarshicha Liangshan qaroqchilarini tezroq yo'qotmasak, keyincha cho'ng baloy ofatga aylanib yo'qotmoq tez bo'larmikin? Oliylari bir qarorga kelgaylar. Bu o'g'irlarni jazolashga kim basi bo'lar? Kamini bir kishini tavsiya qilmoqchiman. U bo'lsa dongliq sarkarda Qo'yanzanning pushti Qo'yanjidir. U kishi ikki qo'lida qo'sh yarim dasta o'yinchida to'limi mahir. Boturlikda tangchi yo'qdir. Siz tavsiya qilgan kishidan chatoq chiqmas. Həmdən qoşun gəldi. Həmdən qoşun gəldi. Çapsam qovuq içilsin. Ben bilan chiqib, Sungjangni tutinglar. Tez. Mushavvir to'lim dona kella. Eliqi Gavliyan hamdamchi qo'shin kayga o'xshaydi deb o'ylab shahardan chiqishig'ila kallasini oldim. Chapsam berib, Chayjin xo'jamni qutqizaylik. Chayjin xo'ja! Chayjin xo'ja! Chayjin xo'ja! Chayjin xo'ja! Kesilni qutqizg'ili keldi. Chayjin xo'ja! Yana! Chayjin xo'ja! Chayjin xo'ja! Chayjin xo'jam! Chayjin xo'jam! Chayjin xo'ja! Sirtidagi hammayani izladik. Chayjin xo'jam hech yerda ko'rinmaydi-ku. Atla. Kechikib qoptiman-da. Sinoch! Sinoch! Amir janoblariga ma'lum bo'lg'ay. So'zla. Liangshan o'g'risi Songjang Gaotang ayimg'ini hujum bilan otdi. Ambal begim ot oyog'ida dastlab o'libdi. Mahkamaning ambor tanglari bulab talanib, qurutilib qopti. Jahannam Gaolianning jasadi nada ekan? Liangshan o'g'rilari kallasini kesib, shahar qovug'iga esib qo'yibdi. Songjang, xat Songjang. O'ligingni burdi-burdi qaynatmaydigan bo'lsang to'xtab tur. Ag'a,